Sizlarga sevgi izhor qilishganda. Men seni sevaman. Do'stim, aldamayapsiz-da? Oncha hamma narsaga tayyormisiz? Tayyorman. 99 yillik tapchiqam berishganmi? Hammasi 99 mingmi? Ha, olib beraman, ketdi. Qachon? Boshqa payt. Rahmat. Men seni sevaman. Isbotla. Hammalardan olib ber mana 169 mingdan. Pinchakdan olib ber 269 mingdan. Shunaqa isbotlaydi oldin. Sevaman deyman. Obirasanmi? Yo'mi? Mansan sevaman. Voy, mana sevaman. Mana kim? Men futbol deganda obirasan. Qasam to'qiz ming. Bir xil kiyim bilan. Yo, agar uni kiyinasiz, unda qalar bor. Kelasiz bir xil kiyim sevaradi. Yiring. Qanisan? Surpriz. Mansan sevaman. Nima hozir etkiz kelib qoldi sevishingiz? Prosta. Nima o'zidan o'zi prosta bo'ladi? Ma'lumki 49 mingdan aka olib bermoqchimisiz? Olib beraman, sevaman-ku. Nima bermoqchisiz? Bergim kelyapti. Foydalanmoqchimisiz mendan, albatta narsa.